Ko'zim qichyapti manimcha. Ha, Fozil Chaqmoq. Voy, Nodir Shilta, yangi mashina oldingmi? Yangi mashina oldim. Qalay? Voy, молодец. Buyursin. Yaxshi kunlarga mingin, buyursin. Rahmat, senga ham buyursin. Buyursin. E? Uni nimagul, nima bo'ldi bunga? Ko'z tegdimi? Yangi mashina. Nima bo'ldi? Ko'z tegdimi? Hayronman, salondan olib chiqdim hozir. Voy, shunisi yomonda. Yangi devding-ku. Salondan olib chiqdim. Ah, attang. Bugun xohlagan narsangni olib Yo'q, beraman. Rustam. Ay, Jo'rabek sari qayoqqa ketyapsan? E, Fozil Chaqmoq, yaxshimisan? Ha, bugun kelining bilan 20 yil bo'ldi to'yimizga. Ko'z tegmasin, 20 yildan beri biron marta ham janjal qilmadik. Shuni yuvib kelaylik. Voy, ko'z tegmasin, молодец, молодец. Havasim keldi. Ko'z tegmasin baxtinglarga. Ha, gazni o'chirdingmi? O'chirmabman. Nimaga o'chirmading? Ishdan chiqib siz o'chirishingiz kerak. Yo, nimaga men o'chirishim? Sen ayol kishisan. Men yangi ishlatsam bo'lmaydi. Qo'ling tushirib gapir. Maydonga o'taman masalan. Urushmanglar, o'lsin shu gaz. Ey, ko'z tegdi mana sizlarga. Bor qo'l uyga, hech qayerga borma. Voy, gaz o'lsin. Mana senga 20 yil, tushundingmi? Mahallada dudugam hamroh. E, ha, nima yashinib ketyapsan, ukajon? Bu yoqqa kecha. E, basharingga ot tepdim. Nima bo'ldi, ukajon? Qaramang amaki, momam aytdi, Fozil Chaqmoqni ko'zi qattiq, ko'chaga chiqsang qora kuya surtib chiq, ko'z tegmaydi dedi. Shunaqa dedimi? Bor yo'qon. Qaramayapsizmi? Ben nima qarayman, o'libmanmi senga qarab? Bor, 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 kel. Ha, palakat ko'z tekkanda ham yomon ko'z tegdimi deyman-da. Tiroq sotkingni hech narsa qilmadim. Ha, ukajon, qora kuyang ish bermabdi-ku. Voy, momang adashibdi-da. San ham palakat bola ekansan, ey. E, Fozil Chaqmoq. Sasiq, ey, Jo'rabek sariq qalay? Uylar, yangi uylar muborak bo'lsin, ey, gap yo'q, gap yo'q. Kelin pirpirak ko'ylaklar muborak bo'lsin, muncha chiroyli bu. Xush kelibsizlar. Oo, vannalari ham kengina ekan, kattagina ekan, ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin, zo'r ekan. Ichkari kiramiz. Suruvchi ekan. Ko'z tegmasin. Qani ilohi omin. Qadam yetdi, balo yetmasin. O, nima bo'ldi? Voy, ular dadasi vannadagi truba yorilib, fashillab suv oqib ketdi. Ha, palakat ko'z tegdimi deyman-da. Ko'z yomon. Men bir qaray. Ko'z yomonda, ko'z yomon. Ya, qo'shni, bir soat bo'ldi, biz ketaveraylik, nima qilaylik? Hozir, qo'shni mana bu tagib qoldi hozir. Ko'raylik, ko'raylikchi. Bir chirigan uy yo'q. Nima bo'ldi, qo'shni? E, ko'rmaysanmi? Yangi uyga eski trubalarni qo'ygan, portillab hamma joyga suv toshib ketdi. Keyin nima qildingiz? Mana Jib Group kompaniyasidan issiq va sovuq suv uchun kanalizatsiya trubalarini o'rnatdim. Bundan tashqari bu kompaniyada plastmas stol, stullar, bochkalar, xullas 2000 dan oshiq santexnika mahsulotlari va xo'jalik mahsulotlari bor. Hammasi sifatli va baquvvat. Yo'q, shunaqami gap? Hamma ko'raylikchi.